Joriy yilning 24-martida Shavkat Mirziyoyev Toshkent xalqaro investitsiya forumida nutq so'zlab, investorlarga "Men prezident sifatida sizlarga kafolat beraman. Bu yerda O'zbekiston prezidenti jamoasi yig'ilgan, hukumat vakillari, vazirlar, hokimlar kelishgan. Maqsadimiz sizlarga barcha sharoitni yaratib berish, o'zaro muloqot qilib, ko'p narsani o'zgartirib, qonunlarni mustahkamlab, korrupsiyaga qarshi qat'iy kurashib, sizlar bilan manfaatli hamkorlikni yo'lga qo'yamiz. Sizlarning mamlakatimizdagi muvaffaqiyatingizni ta'minlash O'zbekiston prezidenti va hukumati tomonidan kafolatlanadi" dedi. Oxirgi 5 yil ichida qonunchiligimizda insofli soliq to'lovchi va insofli faoliyat yuritgan investor atamalari shakllanib, mazkur insofli soliq to'lovchilar va insofli faoliyat yuritayotgan investorlarga soliq majburiyatlarini bajarganliklari uchun ko'plab qulay shart-sharoitlar yaratilmoqda. Afsuski, barcha investorlar ham yaratilayotgan imkoniyatlardan to'g'ri foydalanmasdan o'zlarining harakatsizligi oqibatida majburiyatlarni bajarmaslik yoki lozim darajada bajarmaslik oqibatida mamlakatimiz byudjeti va yurtimizda faoliyat yuritib kelayotgan boshqa tadbirkorlik subyektlariga jiddiy ziyon yetkazish holatlari ham uchrab turadi. Human Us tahririyatiga Toshkent shahrida uzoq yillardan buyon faoliyat olib borgan sud boshqaruvchisi Tatyana Bayanskaya BF Textile Production mas'uliyati cheklangan jamiyat shaklidagi xorijiy korxona tomonidan davlat byudjetiga juda ko'p miqdorda soliq va bojxona to'lovlar to'lanmasdan kelayotganligi, biroq mutasaddi idoralar bunga mutlaqo e'tibor bermayotgani to'g'risida shikoyat qildi. Tatyana Bayanskaya taqdim etgan hujjatlarga ko'ra, Toshkent tumanlar aro iqtisodiy sudining 2021 yilning 18-mayida qabul qilingan qarori bilan BF Textile Production mas'uliyati cheklangan jamiyati shaklidagi xorijiy korxona bankrot deb topilib, unga nisbatan tugatishga doir ish yuritilib, mazkur xorijiy korxonani to'lovga qobiliyatsizlik tartib taomillarini o'tkazish uchun sud tomonidan Tatyana Bayanskaya sud boshqaruvchisi etib tayinlangan. BF Textile Production mas'uliyati cheklangan jamiyati shaklidagi xorijiy korxona bo'yicha o'tkazilgan audit tekshiruvi va Davlat soliq qo'mitasining ma'lumotlarida xorijiy korxona tomonidan 2021 yilning 10-iyul sanasiga qadar davlat byudjetiga 40 milliard so'mga yaqin soliqlar to'lanmagan. Tatyana Bayanskayaning tahririyat xodimlariga ayni paytda BF Textile Production mas'uliyati cheklangan jamiyati shaklidagi xorijiy korxonaning imtiyozlardan foydalanayotgan shaxslar tomonidan qilingan harakatlar oqibatida davlat byudjetiga jami 45 milliard so'mga yaqin soliq va boshqa to'lovlar to'langani va bunga Davlat soliq qo'mitasi mutlaqo e'tibor qaratmayotganligini bayon qildi. Oxirgi oylarda Davlat soliq qo'mitasi mahsulot xarid qilinishda yoki biron bir xizmat turidan foydalanganda tovar yoki ko'rsatilgan xizmat uchun nazorat kassa cheki berilmasligini qo'shtirnoq ichidagi ayrim ishonchli shaxslar yordamida tekshirib, insofli tadbirkorlarning sonini keskin kamayishga olib kelayotgan davrda mazkur 45 milliardga yaqin soliqlarni to'lamayotgan BF Textile Production mas'uliyati cheklangan jamiyati shaklidagi xorijiy korxona kabilar bilan ishi yo'qligining sababi nimada?